kim bo'lsa ham aytsin. Do'sting qilyapti shu ishlarni desin. Yaxshi ish bo'lmadi ya. Shunda eng yaqin do'sti shu ish qilib turgandan keyin, ha boshqalardan nimani kutasan? Ha? Ey odam yordam so'ragandan keyin yordam berish kerak-da. Bobojon, bobojon. Matematikani ishlab bering, yozolmayapman. Endi Islomjon, balam, hozir menga qara. Serialim tugasin. Uni ustiga buying narada o'tiribdi. Borani buvijoning yordam beradi. Matematikaga buvijoning zo'r. Tushundingmi? Boraxon. Ha kim bo'lsa ham aytsin. Do'sting qilyapti shu ishlarni desin. Ha. Birorta chiroyli ism o'ylab topamiz. Shu kelin juda yomon bo'ldi-da, yolg'on gapiradi ko'p. Ana, hamma ishonyapti gaplariga. Buvijon, buvijon. Buvijon, buvijon. Matematikani ishlamayapman. Siz bilarkansiz, bobom aytdilar. Ha? Voy, menga qara. Men maktabni tamomlaganimga ancha bo'lganda, oying yaxshi tushunadilar. Oying bilan dars qilsang, ertaga 2 ta 5 olasan. Xo'p, bor oying bilan dars qilgin, baribir bekorda serial ko'rib o'tiribdi. Bor bekorchilikda. Oyi degan. Dars qilaylik degan. Mana shu qizni boyligi uchun yuribdi mana shu bola gaplashib. Bunchalik katta narsa deb o'ylab yuribman. Ana endi tushunib boshladim. Hayjon, hayjon yordam bering. Yordam. Menga ham yordam kerak. Kemalga ham yordam kerak. Amirga ham yordam kerak. İşlemeyapman. Voy bola canım. Hazır ko'nglimga hiç nima sig'mayapti. Bor, ata joningga bor. Bor. Og'a. Haligi Ferhat degan bola bor-ku. Shuni do'stini otib ketishgan. Hozir bola kasalxonada. Voy voy, bu chuqur hamja chuqurlashib ketdi-yu. Ada? Nima bo'lar? O, o, ke, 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 nima gap? Darsimga yordam bering. Darsga? Yo, yo, men vaqtim yo'q. Bor ana, bobangga aytgan, bobang yordam beradi. Bor. Bobam shular ko'rayotdilar. A, bo'lmasa ana buvingga aytgan, buving yordam beradi. Bobam shular ko'rayotdi. E, ana oyingga ayt, bor, oyingga. Oyim ham. Oying ham shular ko'ryapti. Mana, ko'rdingmi? Hamma televizor band. Shuning uchun men ham televizorda emas, telefonda serial ko'ryapman. Hozir bezda qilmagin. Xo'pmi o'g'lim, bor. Yaxshi o'zing qil darsingni. Biz ham o'zimiz qilganmiz yoshligimizda. Bor, o'zing qil yoki keyroq kelgin, bor. Keyroqsan, bor. Bor, bor, bor. O'zing. Ha, Islom, nima bo'ldi? Usolli yetishmayapman. Yana uydagilar serial ko'rib o'tiribdimi? Ha. Nima fandan? Matematika bilan yozuv. Yur unda, men senga o'zim dars qildirtiraman. Assalomu alaykum qadrli meni podpischilarim. Bugun men sizlarga yana foydalik bo'lgan ma'lumotlarni yetkazishga harakat qilaman. Sizning qadrdoningiz Mamaraym Abjiri siz uchun bor kontentlarni ko'rsatishga harakat qiladi. Buning uchun siz like bosing, kommentariya yozing va albatta podpischik tugmasini unutmang. Biz bugun sizlar bilan foydali maslahat beradigan va kelajakda katta inson bo'lib yerishingizga yordam beradigan bir ajoyib biznesmen ayol bilan suhbat olib boramiz. Bu ayol mardikorlikdan boshlab tadbirkorlikka borgan. Hozir esa o'zini har bir bizneslarni ko'pchilikka yordam berib, juda ham qulaylik yaratayotgan ajoyib bizning mehmonimiz Marjona Tillaxonova. Adashdingiz. Tillaxonim Marjonova. Adashmang, boshqatdan tanishtiring. Hozir mana adashganim 1-2 marta gapirishingiz shart emas. Buni bu joyini kesib tashlaymiz. Xo'p, Tillaxon Marjonova. Xush kelibsiz bizni bugungi ko'rsatuvimizga, ya'ni bizlarni mana shu kontentimizda, vlogimizda intervyu berishga ruxsat berganingizga sizga kattakon rahmat.
Xush vaqt bo'ling. Men ham xursandman. Mana shunaqa erishgan yutuqlarimni inobatga olib, hamma natijalarimni, masalan, mana 5 xonali 2 uy olganimni, dala hovlimni, yangi olgan mashinamni inobatga olib, mana shu kursda taklif qilganingiz uchun juda xursandman. Mana qarang-da, Marjona, siz o'zingiz mana shuncha yutuqlarga erishdingiz va mana ishonchim komil, hozir meni ko'rib turgan mana shu blokdagi podpishchilarim hammasi ular ham sizga o'xshagisi keladi, ayniqsa qizlarimiz. Ularga qanday maslahatlar bera olasiz? O'xshashsin. Ularga kerak, albatta, hamma mustaqil, moliyaviy erkin bo'lish kerak. Endi ularga maslahatim, umuman boshqalarning maslahatiga quloq solishmasin, o'zlarining fikriga ega bo'lishsin. Oldilariga maqsad qo'yib, mana shu maqsadga harakat qilishsin. Men masalan, boshqalarning maslahatiga quloq solmaganman. Bunaqa narsa bo'lmagan, sizga hech qachon maslahat berishmagan. Yo'q, aslo. Mana sizga maslahat berishganmi? Ha, menga maslahat berishgan masalan. Nima deb maslahat berishgan? Nimaga amal qilgansiz mana shu natijaga erish uchun? Menga masalan kredit olgin deb maslahat berishgan. Men kredit oldim. Hozir kreditim bor. Kimni maslahati bilan kredit oldingiz? Xotinimning maslahati bilan kredit oldim. Avvalroq menga uchrashishingiz kerak edi. Meni xotinim bor-ku. Yo'q, maslahat bor aslida. Men soham bo'yicha maslahat bera olaman-ku. Ha, to'g'ri, maslahat berish bo'yicha to'g'ri. Sizga avvalroq uchrashim kerak edi. Men noto'g'ri chiqman. Meni Marjona Tillayeva kechiring. Tillaxonim Marjonova. Tillaxonim Marjonova, yana kesamiz shekilli. Xo'p, men yana sohangiz haqida aytsangiz, mana shu sohangizning orqasidan siz aytgandek 5 kvartira, dala hovlingiz bor ekan. Mana yaqinda eshitdim, juda ham yaxshi ko'rib orzu qilgan mashinangizni xarid qilibsiz. Mana shunga yetish uchun albatta bir soha bo'lish kerak. Mana shu sohangiz haqida gapirib aytsangiz. Juda yaxshi soha tanlaganman. O'zim sevgan sohani tanlaganman. Shuning orqasidan mana mashina oldim orzuyimdagi. Mana shu mashinamda mana hozir salonlarni o'zim xohlagan qizil rangda chiroyli qilib yasatib, mana dugonalarim bilan maza qilib sayohatlar qilamiz. Va bu soham orqali ko'plab davlatlarda bo'ldim. Mana yaqinda Turkiyaga bordim. U yerdagi hamkasblarim ham ajoyib kutib olishdi. Ular shunaqa mehribon. Sohangiz? Ha, soham va hamkasblarim juda soha o'rtasida bog'liqlik bor. Hamkasblarim ham ko'plab davlatlarga borishgan, ular ham dunyolarni ko'rishgan. Boshqa davlatlarda ham shu soha bo'yicha rivojlanish bo'yicha o'zlarining yo'llariga ega, bilasizmi? Albatta, soham ustida doim izlanib boraman va aytmoqchimanki, hamkasblarim bilan dengizda sayohat qildik, kemada, ertalabki nonushtada. Albatta, pishloqqa shundoq sanchiqini tiqib turganimda qushlar atrofimda kelib, pishloqni yeb, dengiz, shunaqa ob-havosi go'zal. Men hamkasblarimga avvalo minnatdorchilik bildiraman. Mana shunaqa fikr almashganimiz bu sohani rivojiga juda yaxshi bo'ladi. Sohangiz ketidan mana shunday yutuqlarga erishganingizni bildik, albatta. Lekin baribir nima sohaligini bila olmadim. Menimcha siz buni sir saqlasangiz kerak. Bunday yoki hech qanday sir yo'qmi? Yo'q, albatta, yutuqlarimiz ostida katta-katta sirlar bor. Har bir sohani o'zini siri bo'ladi, sir sinoati bo'ladi. Siz o'shani o'rganib, izlanib, o'z ustingizda ishlab, kitoblar, har xil soha bo'yicha natijalarga erishish uchun izlanishingiz kerak. Har bir sohani siri bo'ladi, albatta. Men tushundim, Marjona, siz menga qaysi sohaligini ayting? Tillaxonim Marjonova. Tillaxonova Marjona. Sohangizni, demak, sizni o'zingizni siringiz bor va bu sirligicha qoladimi yoki yoshlarga nima maslahat berasiz mana? Yoshlarga maslahatim, albatta, o'zlarining sohalarini sevishsin, u soha bo'yicha izlanishsin. Ana yoshlar doim o'qish kerak. O'zlar tanlagan soha bo'yicha katta-katta maqsadlar qo'yish kerak. Hamkasblar bilan ahil bo'lish kerak, bir-biri bilan ana tajriba almashish kerak. Sohadan keyin natijalarga erishasiz. Mana masalan, men yaqinda Hindistonga bordim. Mana siz Hindistonga borganmisiz? Yo'q, hali bormaganman. U yerda Toj Mahalni ko'rishingiz kerak edi. Mana haqiqiy mo'jiza. Bilasizmi, shunaqa rang-barang kim qurgan bilasizmi Toj Mahalni mana siz? Quruvchilar. Bilishingiz kerak, mana men hamkasblarim bilan shuni o'rganishga bordik. Bu sohamizni rivojlantirish uchun kerak edi. Lekin baribir mana shu olgan dala ularim, uylarimda ham men albatta soham ustida ishlab olganman. Bilasizmi? Marjona Tillaxonova, mana qarang. Tillaxonim Marjonova. Tillaxonim Marjonova, mana qarangda
siz sohangiz haqida gapiryapsiz. Mana shu soha nima ekanligini bizani yoshlarimiz juda ham qiziqyapti-da hozir. Va siz ularga beradigan maslahatingiz, ya'ni mana shu sohani qo'lga olsinmi yoki olchmasinmi? Bunda qanday qiyinchiliklar bor yoki yo'qmi qiyinchiliklar? Va o'zi umuman bu boydan beri aytayotgan sohangiz nimaligini aytang. Soha bo'yicha qiyinchiliklar juda ko'p. Siz nima deb o'ylaysiz? Hamma sohada qiyinchiliklar bo'ladi. Mana shu sohamdagi qiyinchiliklar uchun biz uxlamaganmiz kechalari. Ishlaganmiz, tajriba almashganmiz, yozganmiz. Mana shu sohani rivojlantirish uchun hamkasblar bilan masalan dala hovlilarda yig'inlar qilib yig'ilganmiz. Men bo'ldim, men tushundim, siz sohangizni aytmaysiz. Yoshligingizda kim bo'lishni orzu qilgansiz? Rahmat, juda go'zal savol berdingiz. Shu savolni kutgandim. Men yoshligimda katta inson bo'lishni orzu qilganman. Taniqli, mana siz intervyu olyapsiz, shunaqa inson bo'lishni orzu qilgandim. Mana orzularimga erishdim. Mana hozir shu 5 xonali uylarim bor, mashinam bor, moliyaviy erkinman, mustaqil ayolman. Pullarimni xohlagan davlatlarimga sarflab sayohatlarga chiqaman. Albatta bu sohamga erishgandim orzularim uchun. Mana boshqalar ham harakat qilsin bolalikdagi orzulariga erish uchun. Bolalikda shunaqa orzu qilganman. Agar siz ham mana shu sohani egasi bo'lmoqchimisiz? Juda harakat qilishni soha. Marjona Tillaboyevaga borasiz. Tillaxonim Marjonova. Telefon raqamlarini tegida qoldiramiz. Savol bermadingiz-ku, bir oyda qancha daromadga egasiz deb. Chunki baribir foydasi bo'lmayapti. Siz sohangizni gapirmayapsiz. Sohangizni orqasidan qancha soha muhim emas, natijalar muhim. Qancha daromad olasiz deyishingiz kerak edi. Men hozir hamkasblarim ko'rardi, aytishim kerak edi daromadim. Bu yerni kesamiz, savolni beraman. Qancha daromad olasiz? Endi moliyaviy erkinman, har doim har xil daromadga egaman. Lekin yoshlar o'zida ishlashsin, tanlagan sohani maqsad qilib daromadlarga chiqishsin. Siz hozir daromadingizni ham aytganingiz yo'q, sohangizni ham aytganingiz yo'q. Xullas, mana shu sohaga erishmoqchi bo'lsangiz va ko'p yutuqlarga, natijalarga erishmoqchi bo'lsangiz, albatta Marjona Tillaxonovaga uchrashingiz mumkin. Tillaxonim Marjonova. Tillaxonim Marjonova yo Marjona Tillaxonova. Xullas, sohasi noaniq bo'lgan biznesmen ayol. Sog' bo'linglar. Voy, ukam qara borgi. Ha, bizaga qaragin, ukam. Voy, ukam, qara bor. Labey. Ha, qalaysan, ukam, yaxshimisan? Qara, birinchidan. Ukajonim, birinchidan qiladigan ish, men bu arzon idishlaringni o'tashib boyay, katta bolalar kelganda qo'ladigan yaltiroq qoshiqlar bor. Stakanlar, o'sha stakanlar. Fujerlarni ham keyin qimmatidan olib kelgan, menda birinchi chiroyli qilib yaltiratib olgan bir. Hop, hop. Kim birinchiga o'tgan safargina frikadelka sho'rva bor-ku? Frikadelka sho'rva? Qo'y go'shiga. Qo'y go'shiga. Frikadelkalarni andel sho'rvasini andel olib kelasan. Keyin menga qarayman, ukam. Ikkinchiga Samarqandcha 5 panja bor. Samarqandcha 5 panja. Ha, o'shani. Dilmurodniki. Dilmurod degani. Dilmurod. Shuhrat deganikchi. Yo, Shuhrat aka Marinovkalar o'xshata olmaydi. Dilmurodnikidan olib kelasan. Dilmurod deganikida. Keyin grechkiy salat. Grechkiy salat. Xuddi o'tgan safargida yog'och idishlaring bor-ku, o'shanga olib kelasan boyaga anaqani. Xo'p, ovqatlarni. Mana qaray, keyin yana nima? Keyin ichimlik sharbat. Ichimlik sharbati o'zi aytganman-ku. Ha. O'rik sharbati. O'rik sharbati. Bo'ldi. O'zimizaniki bor-ku, har doim gal olib keladigan. Muzdek olib kelasan, muzdek. Keyin bilasan-a, salatlarni, achichuklarni, keyin har bir qilinadigan ishlarni Murodni o'zi bosh bo'lsin, tepasida tursin. Murod bo'lmasa biz kelmaymiz, bilasan-u? Keyin menga qaragin. O'zing kutib olgin mehmonlarimni. Xo'jayin. Xo'jayin, assalomu alaykum. Keling, xo'jayin, o'tiring. Nima qosdi bu yerda? Ha. Vayn olamiz. Vayn oldi. Vayn olasizlar? Tayyorgarligi deb. Sizlar vayn oladingiz, bo'lmasa oylik olmaysizlar. Ha? Yo vayn olasizlar, yo oylik olasizlar. Oylik olamiz. Oylik olasizlar, oylik olamiz. Ammo siz ishlaysizlar. Ha? Uzr. Hali 60 kishilik joy buyurtma berilgan. Bilaman. Ovqat tayyorlash kerak. Kim ovqat qiladi? O'zim qilaman, xamirlarni qilib qo'yganman. Xamirlarni qilib qo'yganman. Ha, qilib qo'yganman. Hamma ovqat tayyor, ikkita ovqat qolgan shunda. Nigor, nima qilsan oshpazman bu yerda? Ha, endi kelgan bitta ishim bor deganiga qaror qildi. Bo'pti, bor ishing qil. Ey vaynerlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Taksimi?
Ha, taksi, taksi. O'rik zorgacha olib borib qo'ying. Olib borib qo'yamiz, olib borib. Qani o'tiring, o'tiring. Qani keling. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Ha. Ko'zimga juda ham issiq ko'rinyapsiz. Ha? Agar adashmasam, televideniyada ishlaysiz. Ha, televideniyada ishlayman. Boshlovchiman. Ha, boshlovchisiz. Ko'rganman, ko'rganman. Endi televideniyada ishlaganingiz zo'r. To'g'risini tan olib aytishim kerak, men umuman televizor ko'rmayman. To'g'risi, oxirgi payt chip bular bo'lmas narsalarni ko'rsatadigan bo'lib ketgan televizorda. Tan olish kerak, endi tan olish kerak. Bitta qolib pishi xotjon. Ular o'tkazmasa bo'lmaydi, keyin chora ko'rishadi. Ha. Osh. Hoppa, siz otingiz nima edi? Rano. Ha, Ranoxon. Ha, televizorda ishlayman deng? Ha. Ha, yaxshi. O'zim unaqa televizor ko'rishga vaqtim yo'q. Ha, aytdingiz, vaqtingiz yo'q. Ha, shu, shu vaqtimiz yo'q endi. Endi el xizmati degan. Shunaqa, biz xizmatda mashina haydab, sizga o'xshagan bizlar xalqimizni uzog'ini yaqin qilamiz-da. Shuncha so'zni qatta olishadi. Endi mana sizdan, sizga o'xshagan xalqdan olishadi. Yozib olishadi. Hayotdan olinadi. Ha, hayot, hayotdan olinadi xabarlar. Tezkor yetkaziladi keyin. Ha, yozib olinadi deng. Yo, jonli, jonli. Ha, jonli mi? Ular ham jonli, ha? Albatta. Men shuncha so'zni qatta oladi desam, oldin yozib olishar ekanda, keyin jonli efirda ulanadi, gap so'z. Shunaqa. Mani ko'raman-da ertalab turib, shunda televizorni yoqqanimda ana sevimli kun degan ko'rsatuvni ko'raman. Chay ertalabda ju kayfiyatni ko'tarib, yangiliklarni berib, shunaqa bir yaxshi ko'rsatuv. Ha, yaxshi ko'rsatuv. Ertalabdan ham nonushtalar qilishga tayyorlab, san'atkorlar keladi. Yur tarafta keladi mi ay? Ha? Kelishadi taklif qilsak. Shu rostdan jonli efirmi? Ha, jonli efir. Ko'rasiz-ku, muloqot qilishadi jonli. Ha, jonlimi yo yozib olganda, ha, uni yozib olgan. Qani jonli efir deb yozib qo'yadi keyin. Yo'q, jonli efir. Jonli efir, jonli bo'lsa yaxshi. Yaxshi. Rostdan shu vaqtda o'zida bo'lsa, unaqada yaxshi. Qiziqdi endi baribir. Qiziq. Undan keyin hozir zamon degani bor, zamon informatsion dasturi. O'tamchi yangiliklarni zo'r aytadi o'zi. Ha, endi muxbirlar yaxshi ishlashadi. Muxbirlar yaxshi ishlashadi. O'zingiz ham yaxshi ishlaysiz. Rahmat. Mana, ha ko'raman, ko'rib turasiz. Rahmat. Muxbirlar ham shuncha so'zlarni gapirishadi. Shuncha men bitta qol qoladigan tomonim. Hani endigina bo'lgan ishchi yangilikni darrov gapirib berasizlar, ey. Xabarlarda tezlik kerak-da, tezkorlik bilan. Tezlik, ha, ana. Yetkazish kerak. Xabardor qilish kerak. Shuncha gapni qatta olasizlar. Endi muxbirlar yozib olishadi-da. Ha, yozib berishadimi? Ha, keyin o'qiymiz. Ha. Keyin siz uni eshitasiz, ko'rasiz. Shu shunaqami? Ha. Tushunarli, tushunarli, tushunarli. Ha, bitaru, ana nima desa bo'ladi ana. Seriallarni ham ko'payib ketganini qarang, rosa ko'raman ana taqdirlar. Shularni mazza qilib ko'raman. Har xil voqealar bo'ladi. Ana haydo, hayotmi, bir nima deydi, bir yangi hayot degani bor. Ha, bor, bor. Osuda hayotmi deydi? Yangi hayot, ha. Insonlarni, muammolarga ekspertlarimiz maslahatlar berishadi, bor shunaqa. Kecha bir tasvir ko'rdim. Yangi hayot deb ko'rsatuv boshlandi. Ana kelin qaynanasini ustidan yozib chiqdi. Nima deymiz, ana qaynanam deydi. Mani uyga kirgizmayapti. Shunga bir ko'ringlar, chora qilib beringlar dedi. Ha, maslahat qilib beringlar, yordam berishdi. Yordam berishdimi rostdan? Shu rostdan bo'ladimi shunaqa? Endi ha, xalq chiqadi muammolari bilan. Ha, muammolar. Ekspertlar yechim beradi unga. Undan ham tashqari keyin qani menga dedi, erim dedi, bolalarimga aliment to'lamayapti deb bitta kelin chiqdi bu ham. Shunaqa tashvishlarni olib chiqib kelishadimi? Vaqtingiz yo'q ekan-a, televizor ko'rishga vaqtingiz yo'q-a? Men qattan bilaman endi. Men ko'chadaman-ku, umuman ko'rishga vaqtim yo'q. Uni ustiga ana yana bitta ko'rsatuv bor, ana nima deydi, ana kuldirib gupmidi? Ha, gup, ana. O'sha yerda bir ana. O'sha ham ma'mir chiqadi, ana vali chiqadi. Ha, ko'rsatuv. Shu ko'raman. Rosa bir hazilga shu o'tkazmaymiz. Har shanba kutamiz shuni. Yana bitta narsa. Ha, kayfiyatni ko'taradigan ko'rsatuvlardan bittasi hisoblanadi. Endi to'g'risini aytaman, mana yaqindagini ko'rgandim, bunaqa zo'r bo'lmadi. Zo'r bo'lmadi, zerikdim. Sal zerikdim, ha, zerikdim. Ha, oldingisida rosa kuldirishuvdi. Oldingiz hal anaqada kutib ko'ramiz biz. Shanba kuni. Sizga tanish bo'lsa kulgili bo'lganda? Ha, shunaqa, shunaqa desa ham bo'ladi.
Lekin bu gal yok, zerkalli bo'ldi. Shuni agar siz ularni ko'rsat, etib qo'ying shu narsani, etib qo'ying. Aytaman. Etib qo'ying. Ha, mash. Mayli-da, men endi siz etib qo'yganingiz yaxshi ularga. Biz endi ko'rmasak ularni. Biz o'zi televizor ko'rishga vaqtimiz yo'q, to'g'risida. Ko'chadamiz, xizmatdamiz. Ko'rinib turibdi. Ha, shunaqa. O'zi mana kirachilik ham o'zi nima desa bo'ladi. Endi bitta hobbi bu ham bitta. O'zi boshqa ishlarim bor, ha. Men o'zi taksist emasman. Yo, taksist emasman. Ha, hobbi. O'shanga ham. Ya vaqtim ham yo'q o'zi, to'g'risi. Ha, ishlaysiz. Vaqtim yo'q o'zi. Hech bir televizor ko'rishga vaqt topa olmayman. Shu ertalabdan kechgacha shu ishlar bilan yuramiz. Baraka. Yo, ya ani ko'rsatuv bordi-ku, nima edi? Qazanda. Ha, ana Qazanda. Voy, qattan bilasiz, olov Qazanda. Ko'pchilik ko'radi-da. Ha, ana o'sha ko'rsatuvni ko'raman. Qarang. Yaqinda bir zo'r retsept o'rganib oldim. Xotinimga aytdim men. Onasi mana shuni qilib ber, qilib ber. Tovuq go'shtidan kaklet qildi-da, ichiga ani pishloq tiqdi. Ana. Endi ani bo'lganda pishloq ishlanib erib chiqyapti. Endi shunaqa ishtahalaringiz ochilib ketadi. Men aytdim, tayyorla shuni. Qil shuni dedim. Ana. Xotin bo'ldi, qilamiz. Ha, qilib berdi, qilib berdi. Zo'r chiqdi. Haqiqatda zo'r ekan. Gap so'zi yo'q. Mana shu o'zi olov pazandani biz mana shu retseptlarni ko'rib o'rganamiz deb ko'ryapmiz-da o'zi. Ha. Bu ham mayli. Ani nima desa bo'ladi. Keyin xotin ani narsasi yoqmaydi menga. Ovqatni yeb olishadi. Undan keyin nimamish? Tuzi ko'p ekan. Tuzi kam ekan. Deydi bir-biridan bir ayib qidirishni boshlaydi ya. Nimaga bunaqa qiladi? Ha? Shuni shu shartmi deyman-da ya. Ani salatini o'ti kam bo'lib qopti. Unisi kam bo'lib qopti deydi. Ha, shunaqa endi ular shu baholashadi-da ayollar bir-birini taomlarni baholashadi. Ko'rsatuvning qoidasi shunaqa. Ani oxirda sovg'a beradi-yu. Ha? Shu rostdan beradimi? Ha? Ar kir mashina berasizlar. Albatta beramiz. Muzlatgich berasizlar. Ha? Ani albatta beriladi. G'olib yuqori ball olgan ishtirokchi sovg'ani oladi. Oladimi? Shu aniq oladimi shu? Albatta. Menimcha shu beradi-da, keyin qaytarib olsa kerak. Ha? Nima deganingiz bu? Sovg'ani olishadi. Men endi har doim ko'rib boraman-da, endi har doim bir xil sovg'ani beraversam bo'lmasa kerak, endi bunaqasi bo'lmasa kerak. Beradi, qaytarib oladi. Tengilariga. Yo'q, har doim hamma g'olib bo'lgan ishtirokchiga, yaxshi taom tayyorlagan, yaxshi mehmonlarni kutgan ishtirokchiga sovg'a beriladi. Muammo yo'q. To'g'risi, men qarab turaman, kuzataman, hammaga bir xil sovg'a beradi. Voy, u hammaga bir xil berar ekan deb. Endi to'g'risi-da, buni olib qarash kerak. Endi gap so'z yo'q. Agar bersa gap so'z yo'q, lekin gap so'z yo'q. Ey, sog' bo'lsin. Televizorda ishlayman deng. Ey, ey. Endi men ko'rmayman endi, to'g'risi aytaman. Men jek ko'rishga vaqtim yo'q televizorni. O'shanga biroz so'radim-da sizdan. So'radim. Jek ko'pchilik endi ko'radi, aytishadi. Bizni vaqtimiz yo'q endi. Men qani ketdik hali. Salomat bo'ling. Endi televizorda ishlayman deng. Obbo siz. Yaxshi, yaxshi. Ko'z tegmasin. Xullas ko'rib nima desa bo'ladi. Men qarab turamiz. Televizorda juda ko'pchilik mehnat qilishadi, ishlashadi. Biz ham televizorga vaqtimiz yo'q. O'tirib olay, kun bo'yi ko'rishga. Ko'chadamiz. Mana shunaqa. Ha, gap so'z yo'q, gap so'z yo'q. Xullas sog' bo'ling. Men sizni ko'rib xursand bo'ldim. Ey, xotinimga aytaman, ishonmaydi. Sizni Ra'noxonni ko'rdim desam, ishonishmaydi. Salomat bo'ling, Ra'noxon. Salom bo'ling, iloy. Mana men roziman. Salomat bo'ling. Kerak emas, qayt. Hop. Ja Sergey potomakans. Rahmat. Ra'noxon ko'p berdingiz. Yo, bo'ldi. Ya baraka topsin. Ko'p bergani yo'q. Yaxshi bo'pti. Ketdik.